Benzin 3 haftada mayli, 21 kunmi, 21 kunda kuniga 150 000 topib ketgandamda bir 4,5 million, 5 million olaman. Bu tishlasan. To'g'risini ayt, necha kun больницада yotmoqchisan? Ham 3 hafta. Pul ham talab qilasanmi egasidan? Ha. Qancha? Kompensatsiya 3 haftada mayli, 21 kunmi, 21 kunda kuniga 150 000 topib ketgandamda bir 4,5 million, 5 million olaman. Voy, insof ham bormi? Kontraktimni bitirib to'lab olaman. Bir vijdoningni ham sotib yuborasan shekilli qo'shib. Sur. Mana qimor ketdi mana. Iymonni ham sotib olmaydi bu. Bitta tishlagan ekan. Haligi uyim yonib ketdi. Ehson qilinglar chiqib, ertasigini kabeshlardan to'lib, ha bu. Qot og'ir tishlar. Vahga, ma. Kus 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 kus. Nodirani boshla, voy, tezroq bo'ldi. Chiroyli ekan bu.